Assalomu alaykum. Zubr 1105 mini traktorlarimiz kelgan, yangi partiyalari ko'rishingiz mumkin. Buni 4 xil rangi mavjud. Sariq, apelsin, apelsin цвет, qizil, qora, ko'k ranglari sotuvda mavjud. Narxlariga oldindan narxlarni aytib o'tadigan bo'lsak, buni ikki xil varianti bor. Baloni 500 ga 12 lik, 600 ga 12 lik varianti bor. Orqa baloni 7,5 ga 16, 6,5 ga 16 varianti bor. Kichik balonlik variantini narxi 2100 dollar. Katta balonligini narxi 2150 dollar. Komplektida ikki korpus plug frezalari bilan bo'ladi. Endi bu 11.05imiz qo'shimcha dinamli bo'ladi. 4 ta plus LED faralari bor. Plus поворотник larda ham faralari bor. Balonlari bemalol 1.35 gacha kengayib torayadi. Hozir bu ko'rib turgan traktorlaringiz balon размер i 6,5 ga 16, oldi baloni 500 ga 12 bo'ladi. Buni 7,5 ga 16, 500 ga 600 ga 12 variantini narxi 2150 dollar. Xo'p, balonlari kengayib torayadi, plus orqa faralari ham bor. Распределитель lari ikkitali распределитель bo'ladi. Bularda плавающий funksiyalari mavjud. Bemalol ertaga жатка qo'yib ishlataman deydigan bo'lsangiz, frezani silindri yechilmagan holatda ishlatsa bo'ladi. Ha, bu traktorimiz общий 8 ta скорость bo'ladi. Задний bilan понижение, повышение si bilan 8 ta скорость bo'ladi. Блокировка lari bor. Bemalol ikki balonni baravar aylantiradi. Bu 11.05imizda так, bloklariga 11, головка lariga 11.05 deb yozib qo'yibdi. Bloklargacha 11.05 deb o'yib yozib qo'yibdi. Qo'shimcha jihozlaridan moy datchik, akkumulyator voltini ko'rsatib turadi и моточас datchiklari bor. Suv datchigi ham bor. Воздух filtrlari массивный bo'ladi buni. Narxi 2100 dollarga 2150 dollar. Skladimiz Toshkentda, Sobir Rahim, Do'mbirovodda. Telefon nomerlarimiz 93lik 136 66 66, 94lik 140 08 08. Buni 1.10lik frezalari и plus ikki korpusli plugi bo'ladi shu narx ichida. Ko'rishingiz mumkin, yangi tovarlarimiz soni cheklanmagan miqdorda 11.05 larimiz kelgan. Motorlari и bu yoqda korobka qismlari. Soni cheklanmagan, bemalol kelsangiz bo'ladi. Mana bu 7,5 ga 16 varianti. Bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Telefon nomerlarimizni yana bir bor aytib o'tib ketamiz. 93lik 136 66 66, 94lik 140 08 08.